Assalomu alaykum, aziz hamqishloqlar, akalar, ukalar. Videoni ko'rib, bitta laykni bosib, bitta подписка ni bosib, videoni kuzatishda davom etamiz. Bitta kommentariyaga chiroyli so'z yozib ketsangiz, yanada zo'r bo'ladi. Mana микс variantimiz, oq, qora, серый qanday chiqyapti? Hali tugatilmagan varianti, hali цоколь bo'ladi, hali откос стойка lari bo'ladi, xudo xohlasa. Versace oxirigacha kelsa, mana shunday микс variantimiz, xudo xohlasa, shundaqasiga bo'lyapti. Shunday uyimiz bitib qoldi, xudo xohlasa. Ichkari qismini ko'rsatamiz. Mana bu tomonlarimiz mana bitib qoldi, xudo xohlasa, полностью. Mana bu tomonimiz, bu tomonni ham urib bo'ldik, xudo xohlasa. Ana ustalarimiz ertalabdan bir birlariga do'ng'irlashib ishni boshlayapti. Mana ichkari tomonimiz полный oq мрамор dan bo'ladi, chekkalarni qoradan qilib chiqaramiz. Mana xuddi mana shunday qilib chiqib bo'ladi, mana shunaqasiga полный ketadi. Guloboddamiz. Shunday mana shunday mahsulot kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlar bor. Hammaga rahmat. Gulobod ba pesh deb yozib ketamiz.